6 dini kalima. Kalimai tayyiba. To'g'ri so'z. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Ma'nosi: Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Muhammad Allohning rasulidir. Kalimai shahodat. Iqrorlik kalimasi. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Ma'nosi: Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va Muhammad alayhissalom Allohning bandasi va rasuli ekaniga iqrorman. Kalimai tauhid. Tauhidga iqrorlik kalimasi. Ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah, lahul mulk va lahul hamd, yuhyi va yumit, va huwa hayyul la yamut bi yadihil khayr, va huwa ala kulli shay'in qodir. Ma'nosi: Allohdan o'zga iloh yo'qligiga iqrorman. Allohning sherigi yo'qdir. Mulk Allohnikidir. Maqto Allohgadir. Alloh tiriltiradi va o'ldiradi, ammo o'zi tirikdir, o'lmaydi. Yaxshilik uning ixtiyoridadir va u hamma narsaga qodirdir. Kalimai raddi kufr. Kufrni qaytarish kalimasi. Allohumma inni a'uzu bika min an ushrika bika shay'an wa ana a'lam. واستغفرك لما لا اعلم انك انت العلام الغيوب. Ma'nosi: Yo Alloh, sendan o'zim bilganim holda senga biror narsani shirik qilishimdan asrashingni so'rayman. Sendan o'zim bilganim holda shirk qilib qo'ygan bo'lsam, kechirishingni tilayman. Albatta, sen g'ayblarni bilguvchi zotsan. Kalimai istighfor. Gunohlarni kechirishni so'rash kalimasi. Astag'firulloh, astag'firulloh, astag'firulloh ta'ala min kulli zambin aznabtuhu 'amdan aw khata'an sirran wa 'alaniyah. Wa atubu ilayhi min az-zambi allazi a'lamu wa min az-zambi allazi la a'lam. Innaka antal 'allamul ghuyub. Ma'nosi: Yo Alloh, gunohlarimni kechirishingni so'rayman. Yo Alloh, gunohlarimni kechirishingni so'rayman. Ataylab yo adashib yashirin yo oshkora qilgan hamma gunohlarimni kechirishingni so'rayman. O'zim bilgan va bilmagan gunohlarimdan Allohga tavba qilaman, qaytaman. Albatta, sen g'ayblarni bilguvchi zotsan. Kalimai tamjid. Ulug'lash kalimasi. Subhanallohi walhamdulillahi va la ilaha illalloh wallohu akbar. La hawla va la quvvata illa billahil aliyyil azim. Ma sha'a Allohu kana va ma lam yasha' lam yakun. Ma'nosi: Allohning aybi nuqsoni yo'qdir. Maqtovlar Allohgadir. Allohdan o'zga iloh yo'qdir. Alloh ulug'dir. Harakat va kuch-quvvat faqat qudratli va buyuk Alloh taoloning xohishi bilan bo'ladi. Alloh nimani xohlasa bo'ladi, nimani xohlamasa bo'lmaydi.